Toshkentdan Rossiyani barcha shaharlariga arzon narxlarda avtobus va mikroavtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Sankt-Peterburg, Moskva, Orenburg, Samara, Ufa, Qozon, Rostov, Novosibir, Sochi, Volgograd, Nijniy Novgorod, Vladimir, Krasnodar kabi shaharlarga endilikda siz barcha qulayliklarga ega bo'lgan avtobus va mikroavtobuslarda yetib olishingiz mumkin. Ma'lumot uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Yo'nalishlar bo'yicha boshqa yangiliklardan esa rolik ostidagi manzil orqali xabardor bo'lasiz. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA agentligini xabar berishiga ko'ra 13 mart kuni Wagner guruhi Bakhmut bilan Chesov yarni bog'lab turgan katta trassani qurshovga olishga muvaffaq bo'ldi. RIA agentligiga ko'ra mazkur yo'l Ukraina qurolli kuchlarini Bakhmutni mudofa qilayotgan va yerosti yo'llarida qurol kutayotgan qo'shini uchun juda katta ahamiyat kasb etadi. Boyisi Bakhmutdagi Ukraina mudofaachilariga asosiy yordam aynan mazkur trassa orqali yetkazib berilayotgan edi. Endi ko'pchilik muxlislarimizni har safarga rolik ostida yozadigan sharhlariga javob beramiz. Ko'pchilik muxlislarimiz Ukrainadagi Rossiya armiyasi yo'qotishlari haqida ham axborot so'rashadi. Demak, e'tiborliroq bo'ling. Ukrainaning Union agentligini xabar berishiga ko'ra 13 mart kuni Rossiya armiyasi Ukrainadagi 5 yo'nalishda umumiy 710 nafar askar, 8 tank, 6 zirhlangan avtomobil, 16 artilleriya tizimi, 1 dona dron va 6 avtotsitserna yo'qotgan. Agar Union agentligiga ishonadigan bo'lsak, Rossiya armiyasini Ukrainadagi yo'qotishlari soni 14 mart tongiga qadar 159800 askarni tashkil qilmoqda. Ammo Rossiyaning o'zini bergan ma'lumotlari Ukraina agentliklari, xususan Mudofa vazirligini dan juda katta farq qiladi. Rossiya mudofa vazirligining xabar berishiga ko'ra, Ukrainada maxsus harbiy operatsiyaga start berilgan kundan e'tiboran Rossiya armiyasi 2022-yilning 21 sentyabr kuniga qadar 5937 nafar harbiy yo'qotgan. 2023-yilning 13 mart kunigacha esa bu sonlar umumiy 29500 ga yetgan. Ya'ni Rossiya Ukrainada to 13 mart kunigacha 29500 harbiysidan ayrilgan. Biroq shuni unutmaslik kerakki, urush hali o'z yakuniga yetganicha yo'q. Qolaversa, hozir tilga olingan sonlarni hech biri aniq emas. Aniq sonlar esa faqat va faqat urush yakun topgandan keyingina ma'lum bo'ladi. Endi 13 martdan to 14 mart tongiga qadar bo'lgan janglar tafsilotiga nazar solamiz. Rossiya mudofa vazirligining rasmiy hisobotiga ko'ra, Kupyansk yo'nalishi dagi janglarda Ukraina armiyasi 13 mart kuni 60 nafar, Donetsk yo'nalishidagi janglarda esa 190 nafar askar, 3 yirik tank, 2 harbiy zirhlangan avtomobil, shuningdek 1 dona gaubits yo'qotgan. Qizil liman yo'nalishidagi janglar esa Nevskoye, Chervonaya Dubrova, Grigorievka tumanlarida davom etib, mazkur frontda Ukraina armiyasi 111 nafar askar va 1 dona gvazdika gaubitsini yo'qotgan. Rossiya mudofa vazirligiga ko'ra Janubiy Donetsk va Zaporojye yo'nalishidagi janglar 13 mart kuni Poltavka, Sherbaki va Gulyaypole tumanlariga ko'chgan bo'lib, ularda Rossiya armiyasi Ukrainaning 60 nafar askarini, 2 pikapini va 2 dona gaubitsini yo'q qilgan. Xerson yo'nalishidagi janglar esa Ukraina armiyasining 20 nafar askarini va 5 zirhli avtomobil bilan 2 akatsiya gaubitsini yo'qotishi bilan yakun topgan. Endi Germaniya armiyasi ichida yuz berayotgan kutilmagan o'zgarishlarga e'tibor qaratamiz. Bild agentligining xabar berishiga ko'ra 13 mart kuni Germaniyaning yangi mudofa vaziri Boris Pistorius mamlakat qurolli kuchlari qo'mondoni Eberhard Sorinni ishdan chetlashtirgan. Bunga esa Germaniya armiyasi bosh qo'mondonini Germaniya hukumatiga Ukrainaga foydasiz yordam berishni to'xtatib, mamlakat armiyasini kuchaytirishni taklif qilgani qolaversa, Ukrainada hech qachon hech
hech bir Ukraina tomonidan jangga kirgan davlatni g'olib bo'la olmasligini aytgani asosiy sabab bo'lgan. Bilmaganlar uchun eslatma, 13-mart kuni Die Zelt agentligi Germaniya armiyasida ayni damda askarlar uchun kaskalar va oddiy ryukzaklar ham yo'qligini xabar bergan. Buning fojiaviy tomoni shundaki, Olaf Scholz hatto o'sha askarlarga kerak bo'ladigan oddiy kundalik mahsulotlarini ham Ukrainaga berib tugatgan. Undan oldin esa Germaniyani 13-mart kuni ishdan haqiqatni aytgani uchun chetlatilgan komandoni Eberhard Zorn frontda million sonlardagi Rossiya armiyasi bilan mushtlashib g'olib bo'lishni imkoni yo'qligi haqida gapirgan. O'shanda Eberhard Zorn nima uchun mushtlashib degan muxbirni savoliga Germaniyada qurol qolmadi, endi Berlinni mushtlashib himoya qilamiz deb javob bergan edi. Bularni hammasiga qurollarni Ukrainaga tashilishi sabab qilib ko'rsatiladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.